Yurtimizda Qur'on tilovati musobaqasi davom etayotgan kunlarda yana bir quvonchli hodisa ro'y berdi. O'zbekistonda Mushafi Sharif chop etildi va kuni kecha sotuvga chiqdi. Bu xayrli ish Hilol nashr nashriyoti tomonidan amalga oshirildi. Ushbu hodisa mamlakatimizda eng ahamiyatli yangiliklardan biri bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Shu o'rinda bu muborak harakatni 5-6 yil avval Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari boshlab berganlarini aytib o'tmoqimiz kerak. Xolis niyat bilan boshlangan ish alal oqibat o'z samarasini berdi. Afsuski, hazratning o'zlari orzulari amalga oshganini ko'ra olmadilar. Ammo mazkur xayrli ishlarni u kishining vorislari, xususan Ismoil Muhammad Yusuf va bir qancha shogirdlari davom ettirmoqdalar. Mushafni nashrida asosiy maqsad qilib olingan ishimiz bu mushafni xalqimizga qulay holatda yetib borishligi, ya'ni narx jihatidan ham, sifat jihatidan ham hammasini jamlashga harakat qildik. Allohning tavfiqi bilan bugungi kunda mana taqdimotni qilib turibmiz. Shu minbardan hozirgi fursatdan foydalanib e'lon qilib qo'ymoqchiman. Chunki ertaga mushaf tarqaganda har xil holatlar bo'ladi. Kitobni tarqatishdan shug'ullanadigan birodarlarimizdan ham iltimoslarimiz bor. Allohning kalomiga xizmat qilish ulug' baxt. Hammamizni shunga muyassar qilsin. Shu fursatdan foydalanib buni suiiste'mol qilmaslikka, Allohning kalomiga xizmat bo'lsin deb harakat qilishga mayli, xarajatimiz bor. Bir xizmatlarimizga yarashasini olaylik, lekin sun'iy uni qimmatlab ketishiga iloji bo'lsa hammamiz to'sqinlik qilaylik, mehnat qilaylik. Alloh taolo kalomini hurmatidan boshqa qilinayotgan ishlarimiz barakotini bersin. E'lon qilinadigani, bugungi kunda mushafni sotishga tavsiya qilinadigan narxi 31 ming so'm bo'ldi, Allohning tavfiqi bilan. Yangi Qur'oni Karim kitobini Hilol nashr nashriyoti Darus Salom nashriyotining rasmiy ruxsati va asli nusxasi asosida O'zbekiston musulmonlari idorasi bilan hamkorlikda chop etishga musharraf bo'ldi. Ushbu mushafi sharifni Tobin, Hafs ibn Sulaymon ibn Mug'ira al-Asadi al-Kufi, Osim ibn Abun Najud al-Kufidan rivoyat qilgan. U Abu Abdurrahmon Abdulloh ibn Habib Sulaymiydan. U esa Usmon ibn Affon, Ali ibn Abu Talib, Zayd ibn Sobit va Ubay ibn Kab roziyallohu anhumdan. Ular esa Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan naql etgan qiroatga muvofiq tarzda yozilgan va belgilari qo'yilgan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita mushafni uzluksiz nashr etish uchun ruxsat berishni va'da qilgani ham alohida e'tiborga molik. Demak, Xudo xohlasa, Qur'oni Karimni kelgusida xuddi shu narx va shu sifatda xarid qilishimiz mumkin. Nashriyotning moliyaviy masalalar bo'yicha direktori Abdulvahid Sattiyevning ta'kidlashicha, har 2,5 oyda mushaf sharif 10 ming nusxadan chop etilaveradi. Ma'lumotlarga qaraganda, din ishlari bo'yicha qo'mita mushafni 50 mingta nusxada chop etishga ruxsat bergan. Lekin hozircha 10 mingta nusxa chop etildi va ilk sotuvga chiqqan kun 28 martning o'zidayoq sotib bo'lindi. Bunda Hilol nashr nashriyotining jami 7 ta do'koniga, shuningdek viloyatlardagi hamkor kitob do'konlariga o'z narxida sotish sharti bilan Qur'oni Karim kitoblari tarqatilgan. Mushaflar barcha do'konlarda bir xil narxda 31 ming so'mdan sotildi. Uni xarid qilish uchun yuzaga kelgan uzun navbat ilgari hech kuzatilmagandi. Allohning kitobiga bo'lgan muhabbat sababli har kim o'z navbatini sabr bilan kutib turgani, o'zaro hurmat va madaniyat bilan hech qanday tartibsizliklarsiz savdoning amalga oshgani tahsinga sazovordir. Nashriyotning bosh do'koniga 3000 dan oshiq odam mushaf sotib olaman deb erta tongdan kelgan va bu uzun navbatni ko'rib hech kim ketib qolmagan. Abdulvahid Sattiyevning aytishicha, kelajakda Qur'oni Karim kitobini bosish uchun alohida bosmaxona majmuasi quriladi va maxsus uskunalar bilan ta'minlanadi. Unda har xil bichimdagi va turli rangdagi katta-kichik mushaf sharif kitoblari nashr etilishi maqsad qilingan. Hozirgi kunda texnika taraqqiyoti bilan shu Qur'onni bosish jarayonida bir kichkina nuqtasigacha o'zgarish bo'lsa, shuni ko'rsatib beradigan yangi texnologiyalar chiqibdi. Mana bir hafta oldin Xitoyga borib, ko'rgazmada qatnashib keldik. Duo qilib turasizlar, buni ham uskunasini olib kelib o'rnatish rejamiz bor, xudo xolasa.
Mushaf shuningdek internet va pochta orqali ham sotilgan. Bunda manzilga yetkazib berish xizmati bilan nashr narxi 41 ming so'mni tashkil etgan. Abdulvahid Sattiyevning izoh berishicha, bir manzildan kelgan ikki so'rovning biri rad qilingan. Sababi ism familiya har xil bo'lsa-da, turar joy bir manzilni ko'rsatgan. U kishining e'tirof etishicha, bunday kitob oldi sotisi hali nashriyot tarixida kuzatilmagan. Kitob do'konida 10 ta xodim ertalabdan to asrgacha tinim bilmadik, deydi nashriyot direktori. Ijtimoiy tarmoqlarda mushafni sotib olish uchun yuzaga kelgan uzun navbat aks etgan fotosuratlar tarqaldi va bu ham xalqimizning muqaddas kitobga muhabbati ifodasi sifatida talqin qilindi. Kitobni xarid qilganlardan biri Mahfuzaxon Shamsiddinova ertalab soat 8:00 da do'konga keldim va navbatga 398-chi o'rinda yozildim. Kitobni olib ketayotganimda ortimda hali minglab odamlar bor edi, deydi biz bilan suhbatda. Nashriyot xodimlaridan biri mushafni birinchi sotib olgan xaridor qo'lida Allohning kitobini baland ko'tarib do'kondan chiqar ekan, tashqarida to'planganlar uni olqishlar bilan kuzatib qo'yishganini aytdi. Ba'zi yurtdoshlarimizning e'tirozlariga javoban sotuvchilarning mushafni xaridorlarga bittadan va tezroq tarqatishga harakat qilishganini alohida aytib o'tish kerak. Bir manbada Qur'oni Karim eng ko'p sotiladigan kitoblardan biri ekanini o'qigan edim. Mushaf sotuvga chiqqan kun unutilmas voqea bo'ldi albatta. Prezidentimiz aytganlaridek, Qur'oni Karimni eshitsak va eshittira olsak, elga nur bo'ladi. Bu borada Hilol nashriyoti ham buyuk ishga o'z xizmatlari bilan hissa qo'sha olsa, o'zini maqsadga yetgan hisoblaydi.